Ipoteka krediti uchun davlat subsidiyasini olish tartibi yanada soddalashtirildi. Buning uchun foydalanuvchi my.gov.uz portali bosh sahifasidan ko'chmas mulk bo'limiga o'tib, xizmat nomini tanlaydi. Keyin ariza kim tomonidan yo'llanayotganini, shuningdek, subsidiya uy-joy uchun olinyaptimi yoki qurilish rekonstruksiya uchunmi ko'rsatadi. Endigi qadamda shaxsga doir ma'lumotlar avtomat shakllangan bo'ladi. Murojaatchi faqat manzil ma'lumotlarini hamda oilaviy ahvoliga aniqlik kiritadi. Quyidagi bo'sh kataklarga ishchi holatidagi telefon raqami va pochta manzili yoziladi. Bu komissiya a'zolarining qayta aloqaga chiqishlari uchun kerak bo'ladi. Navbatdagi jarayonda oila a'zolaridan biriga tegishli ma'lumotlarni biriktirish lozim. Buning uchun qo'shish tugmasi bosiladi. So'ngra biriktirilayotgan shaxs ma'lumotlari qayd etiladi va to'ldirish tugmasi bosiladi. So'ngra oila a'zosining murojaatchiga kim ekanligi ko'rsatiladi. Shuningdek, oila a'zosining subsidiya olishda aloqadorlik holati hamda oilaviy ahvoli belgilanadi. Subsidiya olish uchun qo'shimcha ball beruvchi imtiyozlar keltirilgan. Murojaatchi ushbu toifadan qay biriga mansubligini belgilaydi. Bundan tashqari, qarbiylikka aloqadorlik bor yoki yo'qligi ham belgilanadi. Unutmang, bu komissiya tomonidan axborot bazalari orqali tekshiriladi. Bordi-yu, ma'lumot noto'g'ri ko'rsatilgan bo'lsa, ariza rad etiladi. Yuborish tugmasi bosilgan zahoti ekranda arizaning umumiy holati namoyon bo'ladi. Jarayonga qabul qilingan murojaat 12 ish kunida ko'rib chiqilib, shaxsiy kabinetga ma'lumotnoma yuboriladi. my.gov.uz har qachongidan ham oson, tez va qulay.